Diqqat! Rossiyaga kirib kelayotgan o'zbekistonliklar uchun juda ham zarur ma'lumot. Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar, men Bahrom Ismoilovman. Hammamiz vaziyatni ko'rib turibmiz. Vaziyat og'irlashyapti, asabiylashyapti va O'zbekistondan Rossiyaga kelmoqchi bo'lgan mehnat muhojirlar bir nechta yangi qonun va talablarni bilishi shart. Sizlar ko'rib turibsizlar, Rossiya hozir Ukrainada maxsus operatsiya o'tkazyapti. Rossiyaning shaharlarida Anaconda degan plan kiritilgan. Politsiyaning reydlari kuchaygan. Bu choralar chegarachilarga ham tegishli. Siz O'zbekistondan Rossiyaga kelayotganingizda telefoningizni namoyish etish, proverkaga berishga tayyor bo'ling. FSB xodimlari sizning telefoningizni so'rashi mumkin va ochib ichidagi foto, kartinkalar va qaysi kanallarga podpisligingiz haqida ma'lumot olishi mumkin. Bu ma'lumot asosida ular sizni Rossiyaga qo'yish yoki qo'ymasligi mumkin. Shu uchun hurmatli vatandoshlar, agar sizlar Rossiyaga kelmoqchi bo'lsangiz, yaqin vaqtda telefoningizda har xil Ukrainaga yoki qandaydir Rossiyada zapretga tushgan idoralarga tegishli bo'lsa, o'chirib tashlanglar bunday ma'lumotlarni va telefonni sizlardan so'rashsa, siz telefoningizni namoyish etishga tayyor bo'linglar. Rossiyaga kirib kelganingizdan keyin shuni nazaringizda tuting. Rossiyaning katta shaharlarida reydlar bo'lyapti. Politsiya xodimlari hozir 24 soat ishlashyapti. Bu vokzallar, aeroportlar va ko'chalarda politsiya xodimlari ko'pchiligi stressda yuribdi. Shu uchun sizga kimdir qo'pol gapirsa yoki qandaydir noto'g'ri murojaat qilsa, ular bilan urushmang. Ularni ham tushunish kerak. Hujjatlaringizni namoyish eting va aniq tushuntirib bering. Qayerda ishlaysiz, qayerda yashayapsiz va hokazo savollarga javob bering. Telefoningizni galereyasida har xil bo'lgan bo'lmagan videolarni saqlamang, ularni telefoningizdan o'chirib tashlang. Yana bir marta eslataman, Rossiya hozir urush jarayonida yashayapti. Shu uchun ko'p qonunlar, qoidalar shu urush vaqtiga tegishli qo'llanyapti. Bunga tayyor bo'linglar va har xil salbiy holatlardan o'zingizni saqlang. Agar siz Ukrainada bo'layotgan Rossiyaning maxsus operatsiyasi haqida ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz, bu yerdan hozir Telegram kanalim chiqadi. Bu Telegram kanalimiz Uzmigrant degan. Bu yerda biz to'liq, ochiq, oydin ma'lumot beramiz. Ham Ukraina tarafdan, ham Rossiya tarafdan. Boshqa kanallarda juda ham feyklar ko'p. Biz esa har bitta ma'lumotni tekshirib kanalga chiqaryapmiz. Kanalga obuna bo'linglar. Bundan tashqari YouTube kanalimizga ham obuna bo'linglar. Biz har 2 kun yangi videolarni chiqarishga harakat qilamiz. Va iltimos, hurmatli vatandoshlar, o'zingizni va farzandlaringizni ehtiyot qilinglar.